Siz Imrona ismining ortida qanday buyuk yaratuvchanlik va hayotbaxsh kuch yotganini bilasizmi? Bu go'zal ism arab tilidan olingan bo'lib, obodlik, hayot va farovonlik ma'nolarini anglatadi. U nafaqat ism, balki doimiy o'sish, gullab-yashnash ramzidir. Imrona ismli qizlar tabiatan juda ijodkor va yangilikka intiluvchan bo'ladilar. Ularning ichki dunyosi xuddi bahorgi bog'dek go'zal rang-barangdir. Ular har qanday davrada tartib o'rnatishni va atrofdagilarga beg'araz ilhom berishni xush ko'radilar. Ularning irodasi va qat'iyatli ko'pchilik atrofdagilarni hayratda qoldiradi. Psixologik nuqtai nazardan bu ism egalari oiladagi iliqliklarga hamma narsadan ustun qo'yadilar. Ularning eng katta siri shundaki, ular tashqi muloyimlik ortida o'tkir aql va kuchli mantiqni yashira oladilar. Qalbi ham, o'zi ham go'zal Imronalarga doim baxt va zafarlar yor bo'lsin. Ushbu videoni o'zingiz tanigan eng aqlli Imronaga yuboring.